8-oktyabr kuni Telegram'dagi Nemalchi kanalida ayolga nisbatan oiladagi zo'ravonlik holati tasvirlangan video tarqaldi. Videoga berilgan izohda holat Toshkent shahridagi oilalardan birida yuz bergani aytilib, unda erkak o'z turmush o'rtog'ini chaqaloqning axlatini yeyishga majburlaydi va voyaga yetmagan farzandidan jarayonni tasvirga tushirishni talab qiladi. Video davomida erkak turmush o'rtog'iga o'ldirish bilan tahdid etib, uni bir necha bor qo'lidagi yog'och bilan kaltaklaydi. Ayol esa qo'rquv ostida axlatni yeyishda davom etadi. Nemalchi kanali shuningdek holatga nisbatan jabrdiyda ayolning izohini ham keltirib o'tgan. Ayolning o'z tilidan keltirilgan deya izohlangan so'zlarga quloq tutilsa, jabrlanuvchi 14 yil davomida doimiy qo'rquv va turmush o'rtog'i tomonidan muntazam zo'ravonliklar ostida yashashga majbur bo'lib kelgan. Mahalla vakillari va qarindoshlar esa ayolni erini kechirish va hayotini davom ettirishga ko'ndirish bilan cheklanganlar. Ayol axlat bilan bo'lgan voqea 1-oktyabr kuni sodir bo'lgani, tazyiqlar 2,5 soat davom etgani, nihoyat u qo'shnilarni chaqirib, uydan oyoq yalang ahvolda qochib chiqishga muvaffaq bo'lganini ma'lum qilgan. Jabrlanuvchi shundan so'ng tez tibbiy yordam va huquqni muhofaza qiluvchi organlar chaqirilgani, ammo erkak eshikni hech kimga ochmagani, oqibatda yaqinlari u va voyaga yetmagan farzandlarini olib ketgani hamda 4 kun davomida kiyimsiz uyda o'tirishga majbur bo'lganliklarini qo'shimcha qilgan. Jabrlanuvchi ayolning so'zlaridan keltirilgan iqtibosga ishonilsa, xonadonga 6-oktyabr kunidagina ichki ishlar xodimlari va mahalla vakillari yordamida kirishga muvaffaq bo'lingan. 8-oktyabr kuni Toshkent shahar ichki ishlar bosh boshqarmasi masala yuzasidan bayonot e'lon qilib, video 1-oktyabrdan 2-oktyabrga o'tar kechasi suratga olingani, o'sha kechaning o'zidayoq 102 raqamiga ayol 46 yashar eri tomonidan kaltaklangani to'g'risida xabar kelib tushgani, ayolga yetkazilgan jarohatlar og'irligini aniqlash uchun sud tibbiy ekspertiza tayinlangani va ushbu fakt asosida Jinoyat kodeksining tegishli moddasi bilan jinoyat ishi qo'zg'atilganini xabar qilgan. Boshqarma 7-oktyabr kuni jabrlanuvchiga himoya orderi topshirilgani, hozirda ayol va uning voyaga yetmagan farzandlari ayollarni reabilitatsiya qilish va moslashtirish markaziga vaqtincha joylashtirilganini qo'shimcha qilgan. Tarmoq foydalanuvchilari esa mazkur holatni keskin qoralash bilan birga boshqa savolni o'rtaga tashlaganlar. Huquq-tartibot organlari bu zo'ravonlik sodir bo'lgan kunning o'zidayoq holatdan xabardor bo'lgan bo'lsa-da, ayol nega o'z vaqtida tegishli himoyaga olinmagan? Kuzatilgan muhokamalarda bundan tashqari yillar davomida zo'ravonlik ostida yashashga mahkum bo'lib kelgan ayollarning taqdiri ovoza bo'lmagunga qadar tegishli mutasaddilar ularga yetarlicha e'tibor bermasligi, ilk zo'ravonlik holatlaridayoq ayollar himoyaga olinmasligi borasidagi fikrlar ham ko'zga tashlangan. Bu O'zbekistonda zo'ravonlik videosi tarqalgandan so'nggina yillar davomida tahqirlab kelingan ayollarning himoyaga olinishi bilan bog'liq birinchi shov-shuvli holat emas. Avgust oyining so'ngida samarqandlik 25 yashar Mustahkamni turmush o'rtog'i ayovsiz kaltaklayotgani tasvirlangan video tarqalib ketishi ortidan ayol farzandlari bilan birga davlat himoyasiga olingan edi. BBC bilan suhbatda Mustahkam 8 yil davomida turmush o'rtog'ining kaltaklariga chidab yashagani, bu vaqt davomida zo'ravonlik yuzasidan 2 bor tegishli joylarga murojaat qilgani, yaqinlari va mahalliy hokimlik vakillari oiladagi bunday noxush holatdan xabardor bo'lgani, ammo video tarqalib ketib, o'z taqdiri ovoza bo'lmagunga qadar unga nisbatan yetarlicha e'tibor hamda ko'mak ko'rsatilmaganini ma'lum qilgan edi. 8-oktyabr kuni tarqalgan video ortidan davlatning ayollar huquqini muhofaza qilish bo'yicha qadamlarini kutib o'tirmay, ayollarni himoya qiladigan mustaqil tashkilot ochish tashabbuslari ham ilgari surilgan. Joriy yilning yanvar oyidan O'zbekistonda zo'ravonlik va tazyiqlardan jabrlangan ayollarga himoya orderi berish amaliyoti joriy etilgan. Senat raisi Tanzila Norboyeva 1-oktyabr kuni Birlashgan Millatlar Tashkilotining Nyu-Yorkdagi bosh qarorgohida xotin-qizlar ahvoli bo'yicha 4-chi Butunjahon anjumanining 25 yilligiga bag'ishlangan yuqori darajadagi uchrashuvga yo'llagan nutqida O'zbekistondagi ayollar masalasi borasida shunday degan edi. Xotin-qizlarga nisbatan zo'ravonlikka barham berish maqsadida 200 ga yaqin reabilitatsiya markazlari, shelterlar tashkil etildi. Jabrlangan xotin-qizlarga
himoya orderlarini berish mexanizmi yaratildi. Oilaviy zo'ravonlikni boshdan kechirgan ayollarimiz uchun ishonch telefonlari va ijtimoiy tarmoqlarda maxsus kanallar ochildi. Biroq aksar hollarda turli sabablarga ko'ra ayollarning oiladagi zo'ravonlik yoki huquqlarining toptalishi yuzasidan o'z vaqtida tegishli joylarga murojaat qilmasligi aytiladi. Ijtimoiy tarmoqdagi muhokamalarda esa muammo faqat ayollarning o'z huquqini bilmasligida emas, balki huquqni muhofaza qiluvchi organlar ayollarga nisbatan sodir etilgan huquqbuzarliklarni o'z vaqtida o'rganishga u qadar hafsala bildirmasligida ekani ta'kidlanadi. Bunga qadar prezident Shavkat Mirziyoyevning to'ng'ich qizi Saida Mirziyoyeva va Tanzila Narbayeva 8-sentyabr kuni hibsga olingan Toshkent viloyati bosh infeksionisti Guljahon Yo'ldoshova hamda 29-sentyabr kuni majburiy ijro byurosi xodimlari harakatlariga norozilik sifatida o'ziga o't qo'yib vafot etgan namanganlik Gulandom Dadaboyeva ishiga munosabat bildirgan edi. 7-oktyabr kuni esa deputat Rasul Kusherbayev o'zining Telegram kanalida adolatni tiklash va fuqaroning inson sifatidagi huquqlarini himoya qilishga o'tish uchun Tanzila Narbayeva yoki Saida Mirziyoyevaning aynan munosabatini kutish shart emasligi to'g'risida fikrlarini yozib qoldirgan.